Dada, mana qarang, ana u chaqirgan mol doktorlaringiz keldi. Keldimi? Ha, bu. Tezroq molni ko'rsataylik, chaqir. Osmonda qushlar. Sizlar o'z molni tushunasizlar? Nima deb tursiz, ey, aytsana. Men veterinariyani akademiyasida o'qiganman. Men ham shu yerda o'qiganman, oxirgi 4-partada o'tirganman. U akademiya bo'lmaydimi u? Yo'q, u odamlarni aldash uchun bo'lgan u. O'zi akademiya deyiladi u. Avva. Nimang biring u formani xalatini kiygansan, biring ishtonni kiygansan? Men yarim soatga elektrikman men. Har vaqtdan bir to'q ortib turadi. Mengin uydagilar to'yga ketib ketdilar ishlari. Muhabbat yig'lama. Ot familiyasi kim buni? Qo'yda ot familiya nima qiladi? Av registratsiya etishim kerak-ku, ot familiyasi kerak-ku. Ha, yoz, qo'chqor qo'y. Qo'chqarib, qo'y. Nechanchi yil bu? Bilmasam buvam bilan baravar. Men qayerdan bilaman, yil nima qiladi u qo'yda? 2003-yil bu toshni. Ey, qayerdan bilding 2003ligini? 2003lar yili qo'y-ku. 91 ham qo'y-ku. 91-yil otasi bordir, men nerdan bilay? Yoz 2003. 2003. Necha kilo bu? Isming nima uka sani? Eshmat. Eshmat, mana qo'y. Kilosi kerakmi, bo'yi kerakmi? O'lchab o'zing. Ey, ber ket. Qol deb yig'lama. Qara kilosini yozishim kerak buni. Necha kilo deb o'ylaysan? 25 chiqadi bu. Yo'q, ey, 25 jilmisan ya? 20 30 kilo bo'lsa kerak bu. 30 kilo chiqaman, 25 kilo chiqmagan hech. 30 kilo bormi deb turibman. Hech sport o'ynaysanmi? O'ynayman ya. Ne unda o'ynaysan? Ish qo'ydi o'zimdan o'ynayman. Qayerdan chaqirding bularni? Uraymi yo oxirigacha kutamiz? Hozir sani o'zing uraman. Chaqiraman, u mol doktorlarning ataya qara. Ko'chani boshida stalbadan Ömer bor ekan. Ma qarang aka o'zi bunga nima bo'lgan? 3 kundan beri yem yemayapti-da bu qo'y. Esa shu qo'yni ko'rmakni nima aloqasi bor? Yemni ko'rik. Yemni nimasini ko'rasan, qo'yni ko'r. Qaysi turar? Ey, Ay ay ay. Men emas, uni urang. Yuzi tom. ana shu yem beraman men qo'yga. Bo'lmaydi bu yem, boshqa yem berish kerak. Ey, qo'y uchun eng foydali yem shu-ku, boshqa nima beraman? Shashlik bering. Ha, qo'y shashlik yeydimi? Ha, qo'y yemasa, men yeyman. Shashlikni men yomon yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman shashlikni. Ey, men beraki. Deb yig'lama. Menga qara ikkita doktorcha. Ana shu qo'y yaxshi qilasan, keyin o'yinga ketasan. Qo'y yaxshi qilmasang, urib boshingga yoraman ikkovingni ham. Ma qarang aka, bu qo'ying o'zi sappa-saq bu. Bizlarni urma chaqirdingiz, ay? Ha, ertalabda asam buzildi, kimni urishni bilmay salat chaqirdim. Lo'qla. Ye! Kim lo'q? Kim lo'q? San lo'qsan. Yaxshi, endi mimamiz-ku biza. Shuni lo'qni qattiq bilan emas, yumshoq bilan aytsa bo'ladi-ku. Lo'q deb. Lo'q! Shuni astaroq aytsa bo'ladi. Yo'q, unday emas bu. Yo'qki, lo'q deyish kerak. Bu yerdan pashol lo'q.